Assalomu alaykum, aziz Qarshi avtopritsep obunachilari. Bugungi aravamiz ham tayyor. Bu arava Qamashi rayoniga ketyapti. Nomer taqib, установка qilib, Damas avtomobiliga mana shunday установка lar bilan ketdi. Zamoklar qo'yildi, 1 tonnalik, oldiga ballonchalar. Bu akalar savdogar ekan. Oldin shamol kesadigan qilib, tentli qilib, yomg'ir kirmaydigan, germetik surtilgan, hech qanday tovariga ziyon etmaydi. Hamda zamoklar bilan yopiladigan, ochiladigan qildik. Orqasi Damas nasos qo'yildi. 13 balon qo'yildi. Yengilgina Moskvich ressor. Prujinalar qo'yilgan, yumshoqqina, hech qanday mashinaga нагрузка tushmaydi. Bemalol 1 tonna yukni manziliga yetkazadi. Aka, доволен misiz? Pritsep yoqdimi? Muammo yo'qdimi? Hammasi ko'ngingizdagidek chiqqan bo'lsa bo'ldi. Qarshi avtopritsepdan uzoqlashmang. Yangi aravalar bizada.